Hurmatli hamkasblar, Super Liga 8-inchi turdan o'rin olgan Olimpik Surxon o'yinidan keyin matbuot anjumani 2-chi qismida Olimpik jamoasi bosh murabbiyi Timur Kapadze ishtirok etadilar. Timur aka, o'yin haqida qisqacha fikrlaringiz. Assalomu alaykum. Albatta, durang bo'ldi. Vroje 1-0 yutib qo'ydik. Ну, qatta dur, nima? G'alati gol kirib ketdi. Albatta, nimalini batta oyog'imga sayam bo'ladi. O'zi menimcha bu sezonda birinchi kurda yaxshi o'yin ko'rsatib, ancha yaxshi gol urdi. Bugun vroje bir furuqlashib harakat qildik. Deyarli berishmadi ham. Himoyachilar, ну, afsus o'sha momentda gol kirib ketdi. Va shunaqa bo'lish kerak edi. Albatta, Duran bilan tugatdik birinchi davrani. Albatta, birinchi davrada kamchiliklar ham ko'zga tashlandi. Lekin to'g'ri xulosa chiqaramiz. Hozir ozgina kichkina ta'tilga chiqamiz va tayyorgarlik ikkinchi davraga ko'ramiz. O'ylaymanki, ikkinchi davrada yo'qotgan birinchi davradagi ochkolarni ikkinchi davrada qo'lga kiritamiz. Bundan aminman. Futbol bu. O'ylaymanki, yaxshi o'yin bo'ldi. Ikkala jamoa ham yaxshi harakat qilishdi. Albatta, bugun juda issiq bo'ldi, dim bo'ldi. Havo yetishmadi, lekin unga qaramasdan ikkala jamoa ham oxirigacha kurashdi. Savollar bor, Farhod. Savolim Jasur Javodiyev haqida edi. Bugun Jasur sariq olgan vaziyatda o'sha hakam VAR ko'rgandan keyin qizil kartochka ko'rsatishi mumkin edi. Aytmoqchi bo'lgan, mavsum boshidan beri nafaqat Olimpik, balki o'sha Superliga futbolchilari orasida ham eng ko'p kartochka ishlab olgan futbolchilardan biri Jasur Javodiyev bo'lib turibdi. U ichidagi agressiyani yengib to'xtatish uchun nima yetishmadi, nima xalaqit beryapti bo'lsa. Chunki kerakli bir nechta o'yinlarda Jasur maydonga tusha olmadi va Olimpik o'sha yerda ochko yo'qotganini ko'rdim. Ну, Jasur keladigan bo'lsa, boshida bo'ldi. Ikkinchi turda qizil oldi. Shu bilan to'g'ri xulosa chiqardi. Deyarli, menimcha undan keyin o'zini bosib o'ynadi. To'g'ri, sariq kartochkalar yig'ib ham qo'yib yuborgan joyi bo'ldi. Bugungi situatsiya, ну, понятно, futbol emotsionalni emotsiyalardan hisoblanadi. O'sha momentda qattadir buni to'g'ri deb bilmayman, lekin to'pga o'ynamoqchi bo'ldimi yoki jo'zga o'ynamoqchi bo'ldimi? Bu harakat qildi, albatta yaxshi ham tegmadi, qizil ham olishi mumkin edi. Ну, gaplashamiz, qaraymiz. Chunki maydondagi harorat boshchi. Biz battan turamiz, lekin hattigi qattadir kimdir charchagan payti bo'lishi mumkin, yoki kurash bo'lishi mumkin, qattadir yoqmasi mumkin, qattadir qizishgan joyi bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bu situatsiyada albatta o'zini ushlash kerak. Qaraymiz, prinsipi unaqa siz aytgandek hammadan ko'p yo'q, boshida bo'ldi. Hozir bosh qizil bo'lmadi. Bu sariq kartochka agar to'g'ri menimcha unaqa o'ynamas kerak, o'zini bosish kerak bu situatsiyada. Savollar bor, Arxamat aka. Timur Tahirovich, vopros takoy. Da. Получается, он в первом тайме стоит отметить Олимпику за его игру. Ваша команда в первом тайме не дала разыгрывать мяч Сурхану, особенно в центре было большое количество футболистов Олимпика. Сурхану было тяжело переходить из обороны в атаку. Очень такая высокая линия атаки у вас была. Вот. И ваша команда вынудила Сурхан в первом тайме играть лонгболами, которые также были очень часто с ошибками. Во втором тайме все немного переменилось, но вот именно по хорошему началу и вашей команды хочется спросить, вот готовясь к матчу с Сурханом, на основании чего вы давали указания своим подопечным? Ну, ты же в Сурхане работаешь, да? Правильно? И ты вроде бы постоянно на игры присутствуешь. В принципе, Сурхан только лонгболами играет. Они разыгрывают, второй мяч уже длинно идет. Мы практически, если до этого против кого играли, Сурхан, если наблюдали, и сейчас три игры последних, если мы анализируем, в основном отворот стоят, направо начинают, центральный защитник сразу длинную делает, или же на крайнего защитника длинную делает, и все выходы у них практически такие. И, в принципе, они сегодня тоже пытались только за счет длинных передач, но они имели подбор и за счет этого какие-то ситуации создавали. Да, были моменты, когда подбирали, какие-то позиционные атаки начинались. Или же во втором тайме, когда мы чуть отошли, были моменты, где они позиционно хотели раскрывать. Но опять же, все лонгболом заканчивалось.
Но это их стратегия, их игра. Из-за этого мы, в принципе, старались не дать, чтобы этот лонгбол зрячий был или же спокойный был. Соответственно, прессинговали. Ну и защитники, в принципе, справлялись со всеми длинными передачами сегодня. Мы к этому готовились. Соло, Ахамон. Otabek Jo'raqo'ziyev Olimpik jamoasining yetakchilaridan biri hisoblanadi. Lekin oxirgi turlarda biz o'sha Otabekni ko'rmay qoldik. O'sha o'tgan turda ham bugun ayniqsa bilanda 45 minut hech nima qilmadi, oxiri zaminga qoldik. Bu nima bilan bog'liq? Jismoniymi, ruhiy tomonmi? Yo'q, Otabekda jarohat bor. Zbornida oldin ham o'sha ozgina bor edi. Zbornida yana yomonlashdi. O'shaning uchun mushaklarida ozgina jarohati bor. Bugun ham bermadi. O'zi zaxiramiz ham keng emas. O'shaning uchun bu tarafdan albatta Jiyanov ketgani bizga pand berdi. Ikkita oxirgi turda chunki bo'lganda albatta ko'p vaziyatda yaxshiroq foydalanardi. O'shaning uchun albatta zaxira kuchli bo'lmaganda yo'qligidan Otabekni qo'ydik va birinchi bo'limdan keyin bermayapmizda. O'shaning uchun almashtirdik, Alini tushirdik, Muhammad Alini Giyasov, prinsip yaxshi o'yin ko'rsatdi, yomon harakat qilmadi. Shu o'shaning uchun albatta oldida agar yaxshiroq hujumchilarimiz bo'lganda kuchaytirishga imkoniyatimiz bo'lganda, menimcha ikkinchi bo'limda bundan ham yaxshiroq harakat qilsak bo'lardi. Chunki baribir ham ob-havo, ham Surxon jamoasi ham yaxshi harakat qildi. Baqa sözcüsü yetmedi aldı. İkinci bölümden deyken onu karamazsan prinsip ahir geçiş kuraştı. Dedi prinsip ahir bir saniyede golan Galabaniyen koyu kirtse golardı. No, nasıl karemiz, hareket kılamız, kemçiller üstünde işlemiz. Bir soru olan Arhan. Asya okulu FIFA dairesi bir turnere ne kadar futbolçuluk için belki burada bir ölçüde müzik az reklam vazifesini bacarışı mümkün. Siz keyingi o'sha Osiyo chempionati o'yinlari bor, Olimpiadaga saralash. O'sha o'yindan keyin balkim sizga ham murabbiy sifatida chetdan taklif tushsa, bu futbolchilar bilan ishlash davom etadimi yoki chetdagi variantda ham o'ylab ko'rish mumkin? Endi uni vaqt ko'rsatadi. Birinchidan Osiyo chempionatiga chiqishimiz kerak. Keyinda yo'llanmani qo'lga kiritishimiz kerak. Nasib bo'lsa, amallaganimizdan keyin albatta Olimpiadadan harakat qilib, oltin medal davlat vatanimizga olib kelishga harakat qilishimiz kerak. Undan keyin vaqtdagi vazifamiz tugadi. Keyin o'zi qaraymiz, qatta nasib bo'ladi. O'shaning uchun hozir erta faqatdir, hozir oldimizdagi hayotni manzildagi maqsadimiz bor, lekin qayerga borish uchun oldimizdagi kichkina-kichkina maqsadlar bor, o'shalardan o'tishimiz kerak. Oxirgi savol. Olimpik jamoasida o'zidan ta'kidlab o'tdingiz, zaxira to'g'ri dedingiz. Qishda jamoaga 10dan ortiq futbolchi keldi va shuncha nafar futbolchi ketdi. Faqatgina jamoada ikkita markaziy himoyachidan boshqa barchasi provol deb atasak ham bo'ladi. Ular o'ynamadi Olimpikda. Bu yozda katta o'zgarishlar bo'ladimi Olimpikda? Chunki Olimpik 2001dan kichkina va xohlagancha transfer qilishi mumkin. Ya albatta bo'ladi. Bilasizlar, birinchi qishda prinsipi 2003lar chempionatda Osiyosi bor edi. O'shaning uchun bolalarga variantlarimiz bor edi. Ular chaqirishmoqchi edi, lekin Osiyo chempionati, keyin jahon chempionati kutayotgani uchun ular deyarli ko'rmayandi. Bularga prinsipi ular spiskda bor edi. Va ularni o'rniga albatta boshqa yigitlarni, boshqa jamoalardan taklif qildim. Ularga imkoniyat berdim, qaradim, kimdir o'sdi, kimdir o'smadi yoki yaxshi ko'rsatmadi o'zlarini. Albatta jamoalariga qaytishadi va ularni o'rniga albatta qaraymiz, hozir ish olib boryapmiz. O'sha Osiyo chempionatidagi bolalardan kim o'zini jamoalarida balki kamroq o'ynayotgan bo'lsa, ularni albatta jalb qilib jamoani kuchaytiramiz va ularni ham shu jamoada birlashtirib kuchliroq qilishga harakat qilamiz. Rahmat, bu so'nggi savolga javob edi. Temurbek, ikkinchilardan bilgan bo'lsa, omad. Rahmat.